Assalomu alaykum, mening aziz va qadrli bolajonlarim. Sizlar bilan yana birga ekanligimdan xursandman. O'ylaymanki, o'tgan mavzularimizda olgan bilimlaringiz malakaga aylanib, endilikda bemalol har qanday ifodani mustaqil bajara olasiz. Amallar tartibi mavzusini mustahkamlashda davom etamiz. Darsimizning maqsadi qavsli va qavsiz ifodalarning qiymatlarini topish. Tabiatni asrashni o'rganamiz mavzusini davom ettirib, bugungi darsimizda havoning nima sababdan ifloslanayotgani haqida gaplashamiz. 12-betdagi 109-darsni ochib, birinchi topshiriqqa diqqatingizni qarating. Ko'rib turganingizdek, bu rasmda havoning ifloslanishiga sabab bo'layotgan manbalar tasvirlangan. Demak, fahmladingizki, sanoat, ya'ni zavod va fabrikalar, sexlar, transport, uylarning isitilishi hamda boshqa turli sabablar, masalan, o'rmon va dala qirlarining yonishi natijasida havoga zaharli gaz, ya'ni tutunning tarqalishi havo ifloslanishining eng asosiy sabablari ekan. Havoning zaharlanishi insonning nafas yo'llarida turli kasalliklarning kelib chiqishiga olib keladi. Hayvonot va o'simliklar dunyosiga ham salbiy ta'sir etadi. Havoni ifloslamaylik desak, zavod va fabrikalarni yopib transportdan voz kechishimizga to'g'ri keladi. Lekin afsus, buni iloji yo'q. Endi o'ylab ko'ringchi, havoni ifloslanishdan saqlashning boshqa yo'llari bormikan? Bu haqda darsimizning so'ngida gaplashamiz. Hozir esa keling, birinchi topshiriqning sharti bilan tanishamiz. Atmosferani ifloslantiruvchi manbalarni ifodalar qiymatlarining o'sib borish tartibida atang deyilgan. Ishimizni berilgan misollarni yechishdan boshlaymiz. Chiroyli yozish uchun tanangizni tik tuting. Daftar va ko'z oralig'i 35 sm masofada bo'lishi kerak. Daftaringizning o'ng qo'l tomonini ozgina tepaga ko'taring. Birinchi ifodani yechamiz. 2 ko'paytiramiz 5 qo'shamiz 1. Amallar tartibini qo'llab qiymatni toping. Ikkinchi ifodaga o'tamiz. 4 ko'paytiramiz 4. Ko'paytma qiymatini toping. Keyingisi 4 ko'paytiramiz 3 qo'shamiz 5. Natijani aniqlang. So'nggi misolimiz 4 ko'paytiramiz 9 qo'shamiz 20. Javobni topgan bo'lsangiz, endi ularni o'sib borish tartibida joylashtiring. Joylashtirdingizmi? Endi tekshiring. Ana endi atmosferani ifloslantiruvchi manbalarni mana shu tartibda atang. Barakalla, to'g'ri aytdingiz. 11 turli sabablardagi yong'in, 16 uylarning isitilishi, 17 sanoatdagi ifloslanish hamda 56 transport sababli ifloslanish ekan. Endi diagrammaga qarang. Eng katta foiz transport, keyin sanoatdagi ifloslanish, undan keyin uylarning isitilishi va so'nggi foiz turli sababli yong'inlarga berilgan ekan. Ishimiz yakuniga yetdi. Barakalla. A'lo darajadagi ish bo'ldi. Ikkinchi topshiriqqa o'taylik. Topshiriq sharti bilan tanishamiz. Kartochkalardagi ifodalardan foydalanib, to'g'ri va noto'g'ri tengliklar tuzing deyilibdi. Demak, mana bu yerda ko'rib turgan ifodalardan mustaqil bitta tenglik va ikkita tengsizlik tuzing. Mana bu men tuzgan tenglik va tengsizliklar. Siz ham tuza oldingizmi? Tuza olmagan bo'lsangiz, darsimiz tugagach o'ylanib, shoshmasdan tuzasiz. Bunga bola xijolat bo'lishga hojat yo'q. Kelishdikmi? Yashang, siz bilimga chanqoq, sabrli bolasiz. Bolalar, dars maqsadi qavsli va qavsiz ifodalarning qiymatini topish edi, to'g'rimi? Sizlar bilan qavsiz ifodalarni yechdik. Darslikda qavsli ifoda berilmagani uchun mana shu ifodalardan foydalanib qavsli ifoda tuzdim. Endi sizning vazifangiz amallar tartibini belgilash va yechishdir.
Solishtiringchi, to'g'ri belgilabsizmi? Ana endi javobini ham solishtiring. Javob ham to'g'ri bo'lgan bo'lsa, barakalla. Mening bilog'on, bilimdon, a'lochi bolamsiz. Bolajonlar, darsimizning boshida sizlar bilan havoning ifloslanishiga sabab bo'layotgan omillar to'g'risida gaplashgan edik. Havoning ifloslanishi nafaqat sog'lig'imizga, balki ona tabiatimizga ham o'z ziyonini yetkazayotgani haqida bilib oldingiz. Sizlarga havoni ifloslanishdan saqlanishning yo'llari bormikin, o'ylab ko'ringchi degan savolni bergan edim. Bermoqchi bo'lgan topshirig'im ham mana shu mavzuga bog'liq. Endi topshiriqqa diqqat qiling. Transport morsidan chiqayotgan tutundagi zaharli moddalarni tozalovchi apparat yasang. Uning ishlash yo'lini tushuntiring. Bugungi darsda darslikdagi ikkita topshiriqni bajardik. Shu sabab sizlarga kitobdan topshiriq berilmaydi. Agarda ikkinchi topshiriqni bajara olmagan bo'lsangiz, shuni oxirga yeting. Bugungi dars yuzasidan o'z-o'zingizni baholang. Ustozingiz bilan o'tilgan mavzuni muhokama qiling. Qadrli bolajonlarim, sog'liq eng katta boylikdir. Qo'lingizni toza tutib, niqobda yurishni unutmang. Sog' bo'ling.